kofe bor. Hop. Sotyapman 20 mingga. Olasizmi? Olaman. Mana 20 ming. Hozir qiynalib ishlayapsiz-ku, nima qilasiz kofe olib shu? Nevaralarimga, o'zimga emas. Men faqat nevaralarimga xizmat qilaman. 5 ta yetim nevaram bor. Ota-onasi yo'q. Shularni boqaman-da. Alloh rozi bo'lsin. O'zim yarimta nonga to'yaman. Bu kofening ichida aslida kofe emas, doda $500 pul bor edi sizga. Hop. Rahmat, baraka toping. Tan joningiz sog' bo'lsin. Aytgansiz. Bir-biringizdan kam bo'lmaylar. Biringizga ming bersin. Alloh. Rahmat. Charchamayapsizmi? Rahmat. Juda Yaxshimisiz? rahmat. Minnatdormisiz? Chegarasi yo'q minnatdorman. Ve gap yo'q, gap Rahmat. yo'q. Zamzamlar uzatyapti. Allohim rozi bo'lsin. Qaranglar. Chorsulik Akram dodamiz borlar. Bu kishi ham yurishga qiynalganliklari uchun keksalarga ehtirom sifatida saflarning oldiga qo'ydi. Mana imomning mehrobi, payg'ambar alayhissalomning minbarlari oraliqda va mana bu uylari oralig'iga joylandi. İnşallah umre seferiga chiqishyapti. Hozir 808 ming obunachimiz turibdi. Dodamiz qaytib kelishlariga mana shu obunachilarimiz soni 1 milliontaga yetsa, mana shu dodaga Xudo xolisa bitta yangi elektroskuter sovg'a qilamiz. Mana shu doda uchun bitta obuna bo'lib qo'yinglar o'rtoqlar.